Assalamu alaykum. Men Qazaq Qursinon, Amdaryo tumani Oqaltin ofinda yashayman. Shu burundan shu qovun tarvuz ekib, shu dehqonchilikning ichida yuribmiz. Shu sherikka yer olib, shuning bilan fermerlar bilan yegardik avvalda. Hozirda shu xayolim bilan 1 gektar yer oldik, qarqamiz 50 sotdan. Endi o'zlarimiz qovun ekyapmiz mana. Hozir hosilda u pishib turibdi. Avval hosilning yarimini fermerga bersak, endi to'liq o'zimizga qolatin bo'ldi. Auksion orqali oldik bu yerni. Mana hosil endi bozorga chiqishda davom etmoqda. Zo'r hozir hosildorlik. Ikkalamiz shu mehnat qildik. Mana bugungi kunga kelib hamma narsa o'zimizga, mashina olyapmiz, uy joy qilyapmiz shuni orqasidan. Unaqa narsa bo'lmagan. Endi kuchimiz yetgancha harakat qilamiz. Ko'p emas, oz-ozdan chiqarib yordam berib birga, bir o'ziga qiyinda baribir. Shunga yonida yurib birga yordam berib, qo'limizda harakat qilib beryapmiz-da, qo'limizdan kelgancha harakat qilib. Hozirgi kungacha kelgan nimamiz 15 tonnada qovun sotdik, o'zi 1 gektar yerdan ayolim bilan ekimiz. Daromadi shu 2000 so'mdan o'rtacha 2000 so'mdan hisoblanganda shu 30 milloncha atrofida qovun sotdik. Mana hozirda hali birinchi terim ham yig'ib bo'linmadi. Shunday. Mehnatining og'irligi bu qovunni qishqi suv deydi bizlarda qishqi suvni beramiz. Keyinchalik bu bahorgi nima bilan selka bilan yegib tashlaymizdan mineral o'g'itini berib tarbiyasini nimasini qaraymiz. Keyinchalik bu suv bermaymiz. Kuzakka keldim shu nima bilan mineral o'g'it yerning kuchi bilan olamiz bu hosilni. O'g'it ne suv bu ko'p talab qilmaydi bu qovun. Otimi suyunchi degan. Hosili zo'r. Shu 15 yildan beri shu bilan shug'ullanamiz. Endi niyatlarim bilmadim endi o'zini. Endi uy joyni remont qilib nima qilish niyatimiz bor endi. Farzandlarimizni maktabga chiqaryapmiz, bog'chaga boradi, ularni hammasini ta'minlab beryapti.